bo'lgan narsaga olib keldi. Ya'ni Gruziyani misol qildingiz, Shvetsariya Alplarini-da. Ya'niki piyoda yurishni taklif qilyapsiz. Hozir o'sha qonunchilikda kiritilayotgan o'zgartirishlar, tuzatishlar albatta tadbirkorlik faoliyati uchun imkoniyat yaratyapti va destination managementda Amirsoy o'ziga, ya'niki misol uchun bugun siz aytgandek 900 ming odam kelgan bo'lsa, albatta shu tempni har davrda ushlab qolishni manfaatdor bo'lish kerak. Chunki qancha ko'p odam kelsa, shuncha ko'p xizmat ko'rsatiladi. Bu degani, demak, mashinada kelib 1 soat kutib ketayotgan necha mingta odamdan ayrilib qolyapti klient sifatida-da. Bu degani, hozir chiqayotganimizda tepaga ko'tarilgungacha bo'sh dashni ko'rdingiz-da. O'sha yerda parkovka qilib, minglab mashinaga pul olish mumkin. Odamlarga minimal yoki bepul bundan tashqari qarang. U joydan bu yerga yuradigan shuttle qilish mumkin. Aynan shu narsaga kelyapti. Toppa-to'g'ri. Masalan, avtobusni almashib kelaveradi. Ular qoidani biladi. Ular xavfsizligini ta'minlaydi. Bu ham ish joyi, bu ham biznes. Yana bitta yaxshi tomoni ekologik tomondan endi singlimiz aytgandek, nima mashinalardan chiqadigan narsa qorni sifatini buzadi. Tez erib ketishiga sababchi bo'ladi. O'sha orqali umuman bular tashvish qilmasa bo'ladi. Ya'ni professional avtobus qo'yiladi. U avtobusga ketgan xarajat botga kelgan qo'shimcha minglab odamni puli bilan o'z-o'zidan yechim bo'lib ketadi. Bu tadbirkorlar uchun, bu sizlar uchun nima emas? Sizlar bilan hamkorlikda yechim bo'lardi. Bu narsa bo'yicha takliflar berilgan. Etajli, ya'ni etajli. Ustamaga ko'p takliflarimiz taklifli chiqyapti.